Avvalambor assalomu alaykum. Bizni ijtimoiy tarmoq orqali kuzatayotgan aziz podpischilar, qadrdonlar, mana bugun yana tug'ilgan kun loyihasidamiz. Endi bizni tug'ilgan kun loyihamizni Instagram orqali, Telegram orqali, YouTube orqali ko'rishingiz mumkin. Kimi onajonisini yoki dadajonisini tug'ilgan kuni kelayotgan bo'lsa, bemalol mana pastda nomerlar qoldiraman. Telefon qilishingiz mumkin. Hozir show tarzida kirib, tabriklab chiqamiz. Ketdik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam. Dadajondan ayajonga degan tortlari. Asakada pervi tortlarimizdan biri. Mana gullarimiz. Rahmat. Nomerani gullarimiz jannatim onam deyilganlar. Iloyim, umringiz sog' bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. Qalbingizda nima niyatingiz bo'lsa, iloyim barcha niyatingizga yetkazsin xudoim. Rahmat sizga. Hozir sizning yoshingizni hech kimdan so'raganim yo'q. Bu hozir biz o'zi 1 yildan beri onalarimizni, otalarimizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklab boramiz. Musofirdagilar nomidan musofirda farzandlaringiz bor, Dilyor aka, Nurullo aka, Nodiraxon opamiz nomidan yetib keldik biz. Hozir sizning yoshingizni hech kimdan so'raganim yo'q. Agar Umid opamizni yoshini to'g'ri topsam, qo'li boshlar qarsak choladi. Agar telefonga videoga olayotganlar bo'lsa, bitta qo'lida yuziga uraveradi qarsak. Kelishdingmi? Bugun Umid opamiz 18 yoki 19 yoshli qarshilar. To'g'rimi? Albatta, nima ekan niyatlaringiz bo'lsa, iloyim hammasiga yetkazsin xudoim. Mana shu farzandlaringiz nomidan yetib keldik. Iloyim farzandlaringiz nomiga shu oila a'zolaringiz baxtiga doim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi siz uchun bitta chiroyli she'r bor. Hali yodlashga urinmadik, to'g'ri. Siz uchun yangi dedim bugun. Zohira sog' chiroyli qabul qila olasiz farzandlaringiz nomidan. Ijro qilib beraman. Boshim qo'yay bugun pok poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga. Mehribonim tanhoginam jona jonim. Boringizga shukr deyman, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz, pok iymonim, yorug' yuzim himmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz, boringizga shukr ona, boringizga. Baxtimsiz siz ne qilay men xumolarni, rostligimsiz yuzi ko'rsin ro'yolarni. Allangizga alishmayman dunyolarni, boringizga shukr ona. Boringizga. Farishtalar o'tib o'ngu so'lingizdan ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanayin men bolam degan tilingizdan boringizga shukr ona, boringizga. Qalbimda siz doim mening jonimda siz qayda bo'lsam xayolimda yodimda siz. Baxtiyorman gar bo'lsangiz yonimda siz boringizga shukr ona, boringizga. Or qilaman hamma qilgan xatoyimdan, ko'nglingizga bergan nogoh jafoyimdan. Umringizni so'ray qodir Xudoyimdan, boringizga shukr ona, boringizga. Boringizga shukr ona, boringizga. Boringizga shukr qiladigan farzandlaringiz doim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Endi siz uchun yana bir dona qo'shig'imiz bor. Rossiyadagi o'g'lingiz nomidan chiroyli tarzda javob beramiz. Boshimizdan g'animlar kuldi ko'z yoshimizdan. Toshlar chiqdi goho oshimizdan. Bariga chidagan mehribonginam. Yig'lama deb yupatdi beozorginam. Qarang o'sha og'ir kunlar ham o'tdi.
Biz yakam Xudoyim mehrini sochdi. Boshimizdan alam u qayg'ular uchdi. Bo'ldi endi yig'lamang, kuling onajon. To'y qilaman to'ylarimda turing onajon, onajonim. Mehribonim, beozorim, beg'ubor. Mehribonim, beozorim, beg'uborim. Allohning joni sog' bo'lsin, salomatlikni. Endi shu farzandlaringizga bitta chiroyli tilaklaringiz bo'lsa, shu videomizga qarab buni o'g'lingiz ko'radi-da, ertaga biz YouTube'ga ham qo'yganimizda ko'rishadi. Chiroyli tilaklaringiz bo'lsa faqat. Har kungida gaplari shart emas, bolam qancha jo'natasan, qachon jo'natasan, ozib bo'pti degan narsalar emas, o'z chiroyli tilaklaringiz bo'lsa kelinglar sizlar ham qarindosh urug'lar bolajonlarim, Xudoy menga shunday aziz ne'matlarni beribdi, boringlarga shukr. Xudoyimga shukr qilaman shunday esli aqlli farzandlarni berganiga. Baxtimga sog' bo'linglar, sizlar mana shunchalik meni shuna qilib oldingizlar. Omadinglarni bersin. Iloyim. Dunyodagi eng yaxshi farzandlar meni farzandlarim. Iloyim, aytganingiz. Omadlarini bersin. Hamisha yuzlari yorug' bo'lsin. Bolalari bilan tinchlikda, omonlikda yurishsin, qo'sha qarishsin. Nevaralarim ham panjavlari sog' bo'lsin. Bolalarning orqasini ko'rib menga qilganlarini Allohim ularga 100 barobar qilib qaytarib qo'ysin. Bolalaridan ko'rishsin ilohim hammasi. Yaxshilik kunlarda yurishsin. Sizlarga ham rahmat, kelganinglarga, bizga vaqt ajratib kelganinglar uchun rahmat sizlarga. Ota-onalarga ham rahmat. Endi farzandlaringiz uzoq degan qalbdan yaqin bo'lishligi uchun bizga murojaat qilishdi. Rahmat, rahmat. Bolalarni ko'rgandek bo'ldim sizlarni ko'rib. Rahmat sizlarga ham, kam bo'lmanglar. Chiroyli duo qilib bersin. Rahmat. Barcha tanjonilar sog' bo'lsin. Rahmat, tanjonilar sog' bo'lsin sizlarga ham. Yuzlaring yorug' bo'lsin hamisha. Olinglar, qoldirmanglar, yigitlarimlar qo'llasin. Yo'llaring ochiq bo'lsin. Nima niyatda yurgan bo'lsanglar, niyatingizga yetinglar. Sizlarni boqib, shunchalik esli aqlli qilib, bizimni to'yinlarimizni to'ldirib qo'yadigan qilib qo'ygan ota-onalarga ham ming rahmat. Xush kelibsizlar hammanglar. Rahmat. Yaxshilik kunda ko'rishaveraylik. Juda yaxshi o'tkazolaydi. Kiringlar, endi osh bo'lyapti. Aka mana tug'ilgan kunda o'tkazib chiqdik. Iloyim uruq sog' bo'lsin, joni sog' bo'lsin Umid opamizga. Aka shou tarzi zo'r bo'ldi. Iloyim sizga ham kuch quvvat bersin. Joni sog' bo'lsin Iloyim aka. Tug'ilgan kun zo'r bo'ldi, shou tarzi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadirdonlar, kim ona jonisini yoki dada jonisini tug'ilgan kuni kelayotgan bo'lsa, bemalol yana qayta aytaman, mana pastda nomer qoldiraman. Telefon qilishlar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.